Yo, men yangi qishloq topdim. Mana shu yerda tunab qolaman. Стоп. Mana bu uy menga juda yoqdi. O'zimniki qilib olaman mana shu uyni. Kim bor ekan bu yerda? Yo, bro. Keyinchalik o'zinglarga yaxshi boshpana topasizlar degan umiddaman. Siqilmanglar. Bunda-da zo'riga loyiqsizlar. Xayr, gaplashamiz. Xo'p, ikkinchi qavatda nima bor? Yo, let's go. Yotoqxonalar bor ekan. Uxlaymiz. Yo, уже ertalab, yaxshi ertalab tonggi suvlar, maza, chiroyli manzara ko'rinar ekan mana bu yerda. Xo'p, endi normalliroq bo'ldi. Xo'p, tushamiz. Go, bir qishloqda xabar olaylikchi. Okay. Let's go. Wow, qanaqa chiroyli tabiat. Qishloq bilan inqillamay tur. Qishloq bilan undada chiroyli ko'rinyapti. Xo'p, mana bu yerda o'zimizga kerakli joyini qidira olamiz. Mana shu yerda tepaga chiqsak, mana shu yerda. Okay. Tomoqni qulla olamiz. Qishloqlar! Qishloqlar! Oh, let's go. Bolalar, bugundan boshlab men sizlarning qirolingizman. Nima, yaxshilikcha ko'nishmasmi? Нормальный bo'ldi. Стоп. Ana u yerda nimadir ko'rindi. Nima? Qanaqadir uymi? Kimni uyi bo'lishi mumkin bu? Xo'p, ko'ramiz. Okay, o'zi нормальный noobni uyiga o'xshar ekan. Yo, sizlar shu yerda boshpana topdinglarmi? Kechirasizlar, men sizni olib ketishim kerak. Bu yerda keraksiz siz menga. Okay, tushunarlimi? Eringizni tezda olib kelib beraman, yig'latmangizlar. Go, ketdik, sen men bilan ketasan. Trevoga! Kimda kim meni hozir qirol deb ishimni bajarmasa, mana buni ahvolga tushadi. Ye, tushunmadim sizlarni. Чё-то hech nima qilmayapsizlarmi? Xo'sh, yo. Unda men bugundan qirolman, shundaymi? Короче, bola, endi biza qishloqni buzib boshdan quramiz. Или hozircha kichkina ishlardan ham boshlasak bo'laveradi. Uyimning to'g'risida mana bu uy juda xunuk turibdi. Shuni buzib tashlashni iltimos qilsam sizlardan. Нормальный, okey, rahmat. От души. Sizlar borsizlar, men hayotman. Короче, так, uyga bor uxlaveringlar, men uyga kirishim kerak, давай. Xo'p, ozgina uxlamasam, u juda charchashli kun bo'ldi. Mana bu nima, ya kim qo'yib qo'ydi? Boya buzib tashladim. Нормальный. E. Hozir kechqurun, nima uxlamayapti? Bolalar, sizlarning qishlog'inglar himoyalanmagan. Zombi, pombi, nimadirlar kelsa, yuztalik bosib hamma joyini abjag'ini chiqarib tashlaydi. Shuning uchun sizlarni tayyorlantirishim kerak. Aynan men emas, mening do'stim bor bitta. U sizlarni tayyorlantiradi. Hech kimda telefon yo'qmi? Telefon qila olay unga. Bu yoqqa kelish kerak-ku. O, rahmat, от души. Hazillashyapsanmi? Buni bosqichi qayerda? Короче, bu pultdan boshqarmayman. Unda o'zim telefonimdan telefon qilaveraman. Tit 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 qonq qonq. Okay, ol. Alo. Qisib turinglar. Alo. Alo. Qalaysan, yaxshimisan, брат? Да, yaxshi, o'zingchi nima gaplar, yaxshimisan? Да, чуть-чуть problemalar bo'lib qoldi mana bu qishloqda. Bu oz sekundda kelaman, qisib tur shu yerda. O'p bolalar, ey bolalar, qaysi qishloq bu? Sizlar inqillashdan boshqasini bilmaysizlar aytgancha. Xo'p, qani edi? Chilozor ko'cha, Tolzor tagidagi bitta qo'y turar, qo'yni dumi turgan tomonga kelaverasan. Ha, tushunarli, tushunarli, oson ekan u. Да, oson. Bir чуть-чуть problemalar. Bir ikkita zombi kerak bo'lib qoldi bu qishloqqa. Shu ozgina bir jetillar tayyorlantirishim kerak edi. Qo'limdan o'tish kerak, bilayan. Да, nimasini aytasan? Sekundda boraman. Mashinam kaliti qayerda edi? A, давай, gaplashamiz. Bolalar, короче, men do'stim kelyapti. U oldida o'zinglar kuzatmanglar, bo'lmasam yetib tashlaysizlarni. Короче, sekundda kelib qoladi. Inqillamay turinglar. Tushunarlimi? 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 Mana shu yerda turib turinglar, men uyga kira olay. Go, ketdim. O, yangi televizor. Let's go. Televizor ko'rayapman endi. Nay. Iye? Yo, Asu, bola yangilik sport o'yinlariga stavka, kazinolar va boshqa tavakkalchi o'yinlarda o'z omadingizni sinab ko'ring va boyib keting. Kommentariyadagi ссылка orqali Mostbetda registratsiyadan o'ting va 3 million so'mgacha katta bonus oling. O'yinlar qonuniylashtirilgan. A, давай bola, menga ruxsat beringlar, uyga ketishim kerak, xotinga yangilikni aytay. Xotin kommentariyadagi ссылка ga kirgandim, 3 million so'm yutib oldim. Jinoyat ishi hujjatlarida aytilishicha, Kim? Qo'rqitib odam signal chaladi. Kim mashinasi keldi? Qishloqda hech kimning mashinasi yo'q edi-yu. Bir qaraylikchi, hech bo'lmasa. Брат, qalaysan? Yaxshimisan? Ishlar bilan charchamay ko'rinmaysan ham, bir basharangni nima qildi? Zombi bashar ketibsan, u zombisan. Короче, mana shu yettita jipriqchani to'g'irlab qo'yishimiz kerak. Tushunarlimi? A, tushunarli. O'zing qalaysan? Ha, men ham yaxshiman. Yangi mashina olibsanmi? U BMWmi? U yaxshi, lekin короче, ishingni boshlasang, mayli, ishingni boshla hozirdan. Men uyga kirib choy poy ichib turaman. Xo'p, aytguncha choyim ham yo'q edi-yu. Ну, mayli, xo'p, bir tashqarida xabar olaylikchi. Yo, hali ham ishni boshlamadinglarmi? Go, bir gaplashib ko'ring. Qalaysizlar, bola, yaxshimisiz? Yo, qayerga qochyapsizlar? Bitta basharadan shunchalik qo'rqadimi? Qayerga qochasan? Yo, bitta basharadan shunchalik qo'rqadimi? Bashara ham lekin rostdan qo'rqilayotgani. Yo, nima bunaqa qo'rqoq yurida boramiz oldiga. Bolalar, ozgina серьёзно lashaylik. Nima qochdik? Yo, what? Yo. O'ldimi? Bro, shunchalar bashara. Yo, rostdan ham asfaltmi? Qayerga ketgan bo'lsa endi ular? Yo, ana bu yerda bittasi bor ekan, ketdi, ketdi, ketdi. Oy, bro, nima gaplar? Nima qochdinglar bu? Yo, qurolmi? Bro, senga qurol o'qtaldi birinchi Yo, nima planlashtirilganmi bu? Yo, what the fuck? Yo, bro, samolyot! Yo! Dahshat sizlar, bolalar. Sizlar aniq bu qishloqni qutqarasizlar. Dahshat ishladinglar lekin. Har doim shunday bo'ladilar, ha? Ota o'g'il. Bolalar, sizlar shuncha ishni qilib qo'ydinglar, lekin bitta ish qolib ketdi. Mana shu yerni bitta asfalt qilib yuborsanglar, sizlardan minnatdor bo'lar edim. A, ular jetillarimdan. Wo, wo, wo. Shunaqa ishchi jetillarim bor. Men kam bo'lmayman hech kimdan. O, yaxshi, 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 lekin sen nima ishlamayapsan, ishla. Yo, meni yuzimdan ham tekis bo'lib qoldi. Hu, o'sha hamma charchadim deyman. Unda hammaga uyiga javob. Men ham uyqum keldi. Go, ketinglar, ha, o'lay jetillarimdan. Stop! Sizlar meni eng yaqin do'stimni o'ldirdinglar-yu. Eng yaqin do'stim o'lib qoldi. Unchalik yaqin emas edi-yu, просто bitta telefondan nima bo'lsa ham farqi yo'q. Hatto ismini ham bilmasdim. Nima deb yozishni bilmadim. Hatto uylanmagandi ham bola chaqa ko'rmay o'tib ketdi. Yo ko'rganmi? Yo mendan yashirib uylanganmi bu? Yoki to'yxatgami? Nima bo'lsa ham mayli. Bolalar hammasi sizlarni bo'ladi. Kallangga yoqim seni. Uf, nima bo'lsa bo'lar. Mayli. Eng yomon kunlar shu bo'lsin. Endi nima qilaman? Bolalar, lekin BMW bizaga qoldi. Let's go! Yeah, baby! Ustimdan kulyapsizlar. Eng yaqin do'stim o'lib qolganga xursand bo'lyapsizlar. Bu kunni tarixga qoldirish kerak. Bu kunni короче do'stimni xotirasiga ataymiz. Ya'ni biza bugun nima qilamiz? Nima qilamiz rost? Sen, yo, sen o'zi menga yarimtan deyman. Sen nimani taklif berasan bugungi kunga? Ha, bolla o'ynaylar. Ha, yaxshilab. Okay, let's go. Ofitsiant, ofitsiant. Bu yoqqa qaravering, menga Fanta solingan kola beravering, iltimos. Yeah, let's go, baby. Yo, okay. A, bo'ldimi? Rahmat. Dushiga gaplashamiz. Ishingizni qilavering endi. Ey, bunchalik quturamanglar. Wo, okay. Fanta ichamiz.